Ko'ring. Mana buni qarang. Ichkariroqlariga ham kirib. Mana buni qarang. Bir xil, bir xil. O'zidan to'lib toshib ketgan-da. To'rttalab paketga bergan. Yani bismillah. Mana. Bu ham baribir oziqaga ketadi. Pishmagan bo'lsa ham mana. Mana kichkina paketkalar. Mana ingichka uzun emasda, semiz semiz donda. Barakali. Bu ham Qo'y. kiloga ketadigan-da ba'zi. Xudo xohlasa o'sha hozir jami 17 gektar ekkan bo'lsangiz, hozir 18 gektarmi? 17 sizniki ekilgan bir. Boshqa sort ekilgan. Ha, Xudo xohlasa buni Yirikligi ham o'sha silos yetib turibdi, qarang. Mashalloh. Qarang, a. Qarang, a. Asadbek o'zing sotgan urug'lar. Farhod. Mashalloh.